Simit beraymi og'a? Yangimi? Albatta og'a. Kechki simit. Choy ham bor. Unda yaxshi. Qani choy bilan bir dona berchi. Qo'ysangizchi og'a, sizdan pul olarmidik. Inomimiz bo'lsin. Rozi bo'l. Roziman og'a, osh bo'lsin. Saxiy ekansan, chaqir. Dersan Jonpo'lat, yaxshi pishganmi, birodar? Og'a, tandirdan hozir chiqdi. Bittasi qancha turadi? 300 ming og'a. 300 ming? Bularni hammasi nechi pul bo'ladi endi? Og'a, Xudo barakasini bersin. Bersin, lekin pul yo'q. Uni foydasidan gapirasan, cho'ntagida bir tiyin. Bo'pti Jonpo'lat, sen to'la, qarzdor bo'laman. Menda ham yo'q. Menga qara, og'zingdan gullab qo'ysang o'ldiraman. Osh bo'lsin og'a, sovg'amiz bo'lsin.